بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله عز وجل عمر لك بركة برسن هر بيتمز قدمımızدا توغرى يولغا هدايتكا باشلاسن بو دنيادا جملاگندك اخيراتتا هم پیغمبرلار بان صحابيلار بان بير قسم جنتلاردا امين بوگونگى بيرينچى ماوزويمىز رسول الله صلى الله عليه وسلم شجاعتى Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 40 yoshga chiqqanda vahiy nozil bo'ladi. 40 yil Rasululloh Qurayshlar bilan yashab, ularning urf-odatlarini o'rganadi. Arablarning hamma arablarning 40 yil ichida ma'lumotlarini, xabarlarini oladi. Hatto ular yoniga borganda payg'ambar bo'lib, ularning haqida hamma ma'lumotni biladi. Nima uchun Alloh azza va jalla Payg'ambarlarga vahiyni 40 yoshda nozil qiladi. Hamma payg'ambarlar 40 yoshda bo'lgan, illo Iso alayhisalom va Yahyo alayhisalom deyishadi, ixtilof qilib, istisno, ular yoshligida payg'ambar bo'lgan deyishadi. Bu endi boshqacha mavzu. Alloh azza va jalla Qur'onda aytadiki, "A'uzu billahi minash shaytonir rojim, hatta idza balagha ashuddahu va balagha 40 sana." Qachonki u komillikka yetib, kamolga yetib 40 yoshga to'lganda deydi. Erkak kishini fikri 40 yoshda pishadi. Erkak kishini fikri 40 yoshda mustahkam bo'ladi. 20 yoshdan to 35 yoshgacha erkak kishi nodonroq bo'ladi. Achchig'i tezroq bo'ladi, yengilroq bo'ladi, hukmlar tez qabul qiladigan bo'lib qoladi. Ayol kishini esa ayol kishiligi, ayolligi 35 yoshda komillikka yetadi. Mana bu joyda men bir ajoyib bir mavzuni tegib o'taman. O'zimizning mavzumizdan bo'lmasa ham, lekin foydasi bor. Ana qaytib oxirida o'zimiz mavzumizga qaytamiz. Alloh azza va jalla Qur'onda payg'ambarlarni zikr qildi. Payg'ambarlarga ikkita payg'ambar bor. Ana shu payg'ambarga Alloh azza va jalla ikkita narsani berdi. Bittasiga muhabbatni berdi, bittasiga mehrni berdi. Alloh azza va jalla Qur'onda Musa alayhisalomni zikr qilganda aytadiki va idnada robbuka Musa anitil qawmaz zolimin qawma fir'aun ala yattaqun قال ربي إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني الله عز وجل موسى عليه السلام وحي نازل قيان ده فرعون بار دي ده موسى من قرق من دي ده إني أخاف من قرق من دي ده نمجة ويضيق صدري ولا ينطلق لساني موسى عليه السلام قرقان دن شو بايتا تل عيلامي قولار إكن Qijolat bo'lgandan. Xuddi yosh bola o'xshab qo'rqitsiz gapirolmay qolgandek, shu Musa alayhisalom aytdi, "Men qo'rqaman, tilim aylanmay qoladi" dedi. Alloh azza va jalla, "Menga farqi yo'q, borasan" degan yo'q. Qarang, nima dedi? "Qola sana shu du'a du'daka bi akhik." Biz seni akam bilan quvvatlab qo'yamiz. Qarang, Alloh azza va jalla bir narsani olsa, evaziga bir narsani beradi. Alloh azza va jalla zino eshigini yopdimi? Albatta nikoh eshigini ochib qo'ydi. Alloh azza va jalla sudxo'rlik, protsent Ribon eshigini yopdimi? Evaziga savdan eshigini ochib qo'ydi. Alloh azza va jalla payg'ambarlar bilan ham va hamma odam bilan shu muomalani qiladi. Bir narsani oldimi? Evaziga beradi. Musa alayhisalom. Bilasizlar, onasiz katta bo'lgan. Musa alayhisalom. Albatta, Musa alayhisalom Fir'avnning qasri katta bo'lsa ham, Osiyo onamiz ming musulmon bo'lsa ham, ming yaxshi ayol bo'lsa ham Musoga enasining muhabbatini bera olmaydi. Ana shunda Musa alayhisalom muhabbatga zor bo'lib yurdi. Alloh azza va jalla nima qildi? "Ey Musa, men seni ening muhabbati mahrum qildimi?" Evaziga nima dedi? "Va alqaytu alayka muhabbatan minni, men o'zimdan senga muhabbat berib qo'yaman" dedi. Hattoki Musa alayhisalom kim ko'rsa yaxshi ko'rib qolar edi ekan. Hatto Fir'avn Musoni ko'rib yaxshi ko'rgandan qabul qildi qasriga. Agar banda Allohni yaxshi ko'rsa,
bu oddiy narsa. Har bir banda Allohni yaxshi ko'radi. Lekin Alloh sizni yaxshi ko'rsa, bu boshqacha narsa. Agar Alloh azza va jalla bir bandasini yaxshi ko'rsa, to'at ibodatlarga yo'llab qo'yadi. Masjidlarga yo'llab qo'yadi. Namozlarga yo'llab qo'yadi. Agar bir banda gunoh qilishda doim bo'lsa, so'ksangiz ham, ursangiz ham namozga bormasa, bilingki aniqki Alloh uni xor qilib qo'ygani. Agar Alloh azza va jalla bir bandasini yo'llab qo'ysa, u namoz o'qiydi Alloh uchun, zikrlar qiladi, nomqur'onlar o'qiydi, sadaqalar beradi. Allohdan qo'rqqanidan ota-onasiga mehr beradi. Mana shu narsani nimaga Alloh berdi? Chunki Alloh azza va jalla uni yo'lladi. Nima uchun yo'lladi? Chunki yaxshi ko'radi bandasini. Lekin Alloh azza va jalla sizni yaxshi ko'rib qolsa, ishonchingiz komil bo'lsin. 100%, 200% jannatga tushasiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis aytadiki, qasam qilib aytadi: "Innalloha la yulqi habibahu finnar." Alloh azza va jalla o'zining habibini, sevgilini, taqvodorni, namozxonni, Allohdan qo'rqqanidan otangizga mehr bergan bandasini jahannamga tashlamaydi dedi. Qarang, Musa alayhisalomni muhabbatdan mahrum qildi. Evaziga Alloh azza va jalla o'zining muhabbatini berdi. Yahyo alayhisalom, Alloh azza va jalla Qur'onda aytadiki: "Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi-gulamin ismuhu Yahya." Zakariya alayhisalom 90 ga kirganda, xotini 80 ga kirganda farzandli bo'ladi. Tasavvur qiling, 90 ga kirgan oqsoqol, sochlari oqargan, beli bukilib qolgan, tursa o'tira olmaydi, o'tirsa tura olmaydi. Qo'lida kuch yo'q. Ana shu insonga Alloh azza va jalla farzand berganda, ayting, u oqsoqollar o'zi mehrga muhtoj. To'g'rimi? Ular o'zi mehrga muhtoj. Qanday qilib ular bolaga mehr beradi? Lekin Alloh azza va jalla aytdiki, "Ey Yahyo, to'g'ri, sen ota-onangni mehr ko'rmading, lekin evaziga nima beraman?" deyapti. "Va hanana milladunna va rahma va zakata va kana taqiyya." O'zimizdan senga poklik beramiz, mehr beramiz dedi Alloh azza va jalla. Alloh azza va jalla shunaqa bir siyosat ishlatadi payg'ambari bilan. Bir narsani oldimi, evaziga bir narsani beradi. Ibrohim alayhisalom necha yoshga kirguncha farzand ko'rmadi. 90 dan o'tdi yosh, farzand ko'rmadi. Lekin Ibrohim alayhisalom sabr qildi. Sabr qilganiga nima berdi Alloh azza va jalla? Fabasharnahu bi-gulamin halim, Ismoil alayhisalom berdi. O basharnahu bi-ishaq nabiyyan minas-solihin, Ishoq alayhisalom berdi. Orqasi Yaqub alayhisalom nevarali bo'ldi. Hattoki ey Ibrohim, sen 90 yil farzand ko'rmadin, sabr qilding. Evaziga payg'ambarlarning sayidi seni zurriyotingda Muhammad bo'ladi dedi. Bir narsani oldimi? Beradi Alloh azza va jalla. Bir qiyinchilik tushib qoldingizmi? Sabr qiling, beradi. Iso alayhisalom tug'ilganda ko'chada fohishani bolasi deb gapirib yurishardi Maryam onamizni. Bikufrihim maqawlihim ala Maryam buhtanan azima, Maryamga ulkan tuhmatlarni aytishdi. Yo'lda ketayotsa Iso Maryamning fohishani bolasi deb baladizno deb tuhmat qilishardi. Lekin Alloh azza va jalla nima deyapti? "Ey yahudiylar, senlar Isoni onasini fohisha desen, men Qur'onda va ummuhu siddiqa, uni onasi rostgo'y deyman" dedi. "Ey yahudiylar, senlar Maryamni isnod qilasan, tuhmat qilasan, badnom qilasan, yomonlikka chiqarasanmi? Men Qur'onda bitta surani Maryam deb nomlayman" dedi. Hattoki hadis ham degan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Kamula minar rijal kathir", erkaklarning ko'p odamlar komil bo'ldi. Lekin ayollardan illa arba, to'tta ayol komil bo'ldi. Ular birinchi o'rinda Maryam onamiz turadi. "Ey yahudiylar, senlar Maryamni badnom qilishding. Men nima dedim Qur'onda? Wallati ahsanat farjaha." U Maryam o'zini farjini pok sakladi dedi. Innalloha istofaki va tahharaki va istofaki ala nisa'il alamin. Alloh azza va jalla Maryamni butun dunyoda ayollarni tark etib xos Maryam tanladi Alloh azza va jalla. Ya'ni Alloh azza va jalla bu siyosatni har bir odam bilan ishlatadi. Bir narsani oldimi, evaziga beradi. Bir ayol ajrashdi. Mahzun bo'ldi. Alloh nima deyapti? "Sen xafa bo'lma, bolalar seniki bo'ladi" deyapti. Bir ayolning eri o'lib qoldi. Alloh aytayapti, "Sen mahzun bo'lma, eringdan o'lgandan so'ng mulki, uyi, mol dunyosi bo'lishadi, senga ham nasiba qoladi" deyapti. Bir kishi ko'zini yo'qotdi. Alloh azza va jalla nima deyapti? "Agar sabr qilsa, awwattuhu bil janna, ikkita ko'zini o'rniga men jannat beraman" deyapti. Bir kishi uchta qizli bo'ldi. Qizlar ajrashib qoldi, qiyinchilik qildi, lekin sabr qildi, ular islomni o'rgatdimi? Alloh jannat beraman deyapti senga. Ya'ni Alloh azza va jalla bu siyosatni, evaz, ilohiy evaz,
ilohiy zamina, barter har bir odamlar ishlatadi. Biz ham shu siyosatni o'zimizni oramizda qo'llashimiz kerak. Lekin bizda u siyosat emas, bizda jamiyatdan qo'rqish siyosat bor. Nega? Chunki biz jamiyatimiz haqiqatan qo'pol. Haqiqatan adashgan, buzilgan jamiyat bilan muomala qilish qiyin, haqiqatan qiyin. Hozir tasavvur qiling, men bir firqa bor deylik, shu firqalar musulmon bo'lib turib, shu firqalar adashgan firqada ertasi menga, meni adresimga 1000 ta kritika kelishni boshlaydi. Lekin tasavvur qiling, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam butlarga sig'ingan qavmiga borib, ularni islomga chaqirdi. Bu haqiqatan shijoatning eng oliy darajasi. Bizda jamiyatdan, odamlardan qo'rqish degan narsa bor. Nimaga? Chunki biz jamiyatimiz qo'pol odamlar, g'ibatchilar, yaxshilik bilmaydigan, birinchi bo'lib yomon gumon qiladigan jamiyatlik uchun biz jamiyatdan qo'rqamiz. Shuning uchun biz odamlarimiz ko'chada yurganda taqvodor, esli, qori, muloyim, sabrli uyga kirganda shaytonga farq qolmay qoladi. Nimaga? Chunki bizda Alloh azza va jalla ko'rib turibdi. Alloh azza va jalla nazorat qilib turibdi degan narsadan odamlar ko'rib turibdi, odamlar gapiradi, odamlar uyat qiladi degan narsadan ko'proq qo'rqamiz. Bir misol. Bir bola uylandi. Uylangandan so'ng ko'chaga xotinini chiqmoqchi bo'lsa, xotini ozgina yasanib olgan bo'lsa, nima deydi? O'chir yasanganingni. Odamlar ko'rsa nima deydi dedi. Bir kishi qizman bu joyga ketmoqchi bo'lsa, qizi shim kiyib olsa, "Ey qizim, uzroq kiygin." Qo'ni-qo'shnilar ko'rsa nima deydi dedi. Ana shu nima deydi degan narsa bizni yolg'iz xonalarda, yolg'izlikda, internetlarni yaxshi ko'rgan qilib qo'ygan. Chunki biz har bittamizning g'amimiz, maqsadimiz, har bittamizning zabotamiz nima bo'lib qoldi? Odamlar nima deydi degan narsa bo'lib qoldi. Oddiy masalan, bolalarda sigaret chekadigan bolalarda, shu haromdan mubtalo bo'lgan bolalar qanaqa fikrda yuradi? Sigaret chekasan chekaver, lekin otaning oldida chekma deydi. Otasi tualetga kiradi, bolasi kidasa sigaret chekdi. Ha, xursand bo'ladi, rahmat o'g'lim, ozini chekmayapti, meni hurmat qildi deydi. Ye, siz hurmatingiz, sizni niyatingiz hurmatmi? Agar sizni niyatingiz o'zingiz hurmatingiz bo'lsa, siz egoistsiz unda, siz o'zingiz o'ylaysiz ekan. Siz farzandingiz taqvosini o'ylamaysizmi? Oxiratda javob berishni o'ylamaysizmi? Farzandingiz sog'ligini o'ylamaysizmi? Siz ayting, o'g'lim, Alloh rozi bo'lsin, rahmat, bizni hurmat qilar ekansiz. Lekin siz Alloh bilan taqvo qilmasangiz, hurmat qilish farq qoidasi yo'q, o'g'lim. Allohdan qo'rqing. Bu sog'lig'ingiz ziyon deb shuni tushuntirish, shuni yetkazish kerak. Mana shu jamiyatdan qo'rqishlik. Endi tasavvur qiling, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu jamiyatdan to'qnashdi. Tasavvur qiling. Rasululloh ko'chada rostgo'y bo'lgandek, uyda ham rostgo'y bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'chada amin, omonatga vafador, nadyojniy bo'lgandek, uyda ham xuddi shu sifatdan ega bo'ldi. Rasululloh ko'chada kichik pel, kechirimli, sabrli, o'ch olmaydigan bo'ldimi? Uyda ham xuddi shu sifatda shu siyosat qo'llardi. Ayollari bilan, farzandlari bilan, yaqinlari bilan. Tasavvur qiling. Abu Jahl, Abu Lahab, Valid ibn Mughira, Umay ibn Xolaf, Qurayshdan kattalar Rasulullohning haqida bitta yomon informatsiya bilganida jim qolarmidi? Ular bilishadi Rasulullohni rostgo'yligini bilishardi. Rasululloh bironta bir yolg'on gapirmaganini bilishadi. Rasululloh zino qilmaganini bilishadi. Aroq ichmaganini bilishadi. Va'da berib turib, xilof qilmaganini bilishardi. Shuning uchun Rasulullohga suyut saqlar. To'g'ri, Rasulullohni kazzob deyshdi. Lekin kazzob degan bilan nimani kazzob deyshdi? Ular dinni kazzob deyshdi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 40 yoshgacha bironta yomon sifatga ega bo'lmagan, bu u haqida biron kitob kelmagan. Undan chiqdi, hattoki Abu Jahl aytadiki, bir odam so'raganda, men Muhammadni haqiqatdan payg'ambar ekanligini bilaman dedi. Abu Jahl aytadi. Unda nimaga qabul qilmaysan degan aytadiki, meni urug'im bilan Muhammadning urug'i ota-bobolari. Biz doim musobaqa qilib kelganmiz. Ular hojilarga suv berdi, biz ham berdik, teng bo'ldik. Ular kelgan hojilarga, ziyoratchilarga ovqatlar berdi, biz ham taomlantirdik, teng bo'ldik. Ular keyin Ka'baga parda ilishdi, biz ham parda qildik, Ka'baga teng bo'ldik. Lekin ular oxirida chiqib, bizdan payg'ambar bor dedi, biz payg'ambarni qayerdan topamiz dedi. Ana shu sababdan men uni yo'q qilaman dedi. Undan chiqdi gapni xulosasi, haqiqiy shijoat, haqiqiy smelist, xirabrist u nima? Ko'chada qanchalik toza bo'lsangiz, uyda ham shunchalik toza bo'lishingiz kerak. Lekin ko'chada sabrli, assalomu alaykum, hali esli,
taqvodor bo'lib turib, uyga borib xotinni urib, kelib turib, men shijoatliman demen. Ko'chada katta gapirib, uyga borib maydalanishib, kelib men shijoatliman demen. Siz sigaretni, nosni, kalyanni tashlamasangiz, men smelliman demen. Smel odam qachon? Shijoatli kim? Haqiqiy shijoatli. Odamlarni qanday toza bo'lsangiz, uydan shunchalik toza bo'lishingiz kerak. Haqiqiy shijoat nima? Qachonki boshqa odamlarning mas'uliyatini, boshqa odamlarning g'amini o'zingizga olsangiz. Tasavvur qiling, bir yerda pajar bo'ldi. Hamma odam qochadi o'zini o'ylab. Lekin bir odam o'zini o'ylamasdan boshqa odamni o'ylasa nima deymiz? Geroy ekan deymiz, qahramon ekan deymiz, smel ekan deymiz. Kunlardan bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga xavotir qilib uydan chiqadida vaqt yo'qligidan shoshilib egarsiz otni minadi, sochini ushlab chopib boradi. Borgandan keyin sahobalarini topib, sahobalarni ko'rgandan keyin alhamdulillah deb xotirjam bo'ladi. Bir sahobiy aytadiki, kunlardan bir kun Madinada qattiq dosh chiqdi. Hammamiz qo'rqib ketdik, shu dosh tomon ila yurdik. Borsak, birinchi borganlardan Rasululloh bo'pti. Bizni Rasululloh ko'rib, xavotir qilmanglar, la taxofu, la turo, xavotir qilmanglar, hammasi yaxshi deb bizni tinchlantirdi. Mana shu shijoat. Boshqalarning g'amini o'zi bo'yningizga olsangiz. Haqiqiy shijoat qachonki o'zi kerak narsani birovga bersangiz. Kunlardan bir kuni ajoyib qissa. Bu qissada ahli suffa degan odamlar bo'lgan. Ahli suffalar kim? Rasululloh davrida ahli suffalar bo'lgan, ular madinali emas, mesni emas, ular tashqaridan kelib, islomni qabul qilib, o'sha yerda qolib ketgan. Chiqib ketsa qavmni o'ldirib qo'yishi mumkin musulmonligi uchun. Shuning uchun majburligidan Madinada qolib, shu joyda yashaydi. Ular yashagan bilan ular tilamchi bo'lmagan, tekinxo'r bo'lmagan ba'zilarga o'xshab. Ular ertaman chiqib o'tin terishardi. O'tin terib sotib, shu o'tindan ham ichardi, ham yishardi, ham kiyinishardi va eng qizig'i ham sadaqa qilishardi. Ularning adadlari 100 ta yaqin bo'lardi. Bir kun Abu Hurayra aytadiki, masjiddan chiqdim, qornim och edi. Masjid chekasiga o'tirdim. Bir odamga savol bermoqchi bo'ldim. Uning maqsadi bir odamni tilanish bo'lmagan. U sahobiyalar birodan tilanish, birovga oqini ko'rsatishni, noqi ko'rsatishdan ular oliy bo'lgan, ular aziz bo'lgan. Abu Bakrga savol berdim. Hattoki savolimni javob bera olmasa-yu, yur senga uyda javob beraman deb uyga borsa-yu, uyga borgandan keyin choy qo'yadi, non qo'yadi. Ashidan qorin to'g'izib olaman dedi. Abu Bakrga savol bersam, Abu Bakr javob berdi. Ketib qoldi. Undan keyin Umar o'tib qoldi. Umarga shu savolni berdim. Umar ham javob berdi, uyga taklif qilmadi, ketib qoldi. Shundan so'ng Abul Qosim Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tib qoldi. Rasululloh ko'riblar, "Ya Abul Hir, ajo'd?" Abu Hurayra, "Qorin ochdimi?" dedi. "Ha," dedim. "Yur," deb men uyga yetaladi. Uyga borgandan keyin Rasulullohni uyida parda turardi. Ayollar kirib ketardi orqaga. Kirsak uyda bir qadah deb qo'yadi, endi 2 litrcha sut bor ekan. Bir odam tashab ketibdi. Shunda sutni ko'rib Abu Hurayra, "Ud'u ashaba suffa." Ahli suffani chaqir dedi. "Ya Rasululloh, nima deganingiz?" dedim. 100 odam chaqiraym 2 litr sutga dedi. "Chaqir," dedi. "Ya Rasululloh, mo'jiz, o'zimiz ichib qolamiz, o'zimiz qorimiz to'g'izib olaylik," dedi. "Chaqir," dedim deb Abu Hurayraga buyurdi. Abu Hurayra borib ahli suffani 100 ta yaqin odam chaqirdi 2 litr sut deb. Qarang, ahli suffa keldi, uyni atrofi to'ldi. Rasululloh aytdiki, "Xud fasqihim," olib ularga suv quyib ber dedi. Abu Hurayra, "Har bittasiga sut berdim, har bittasi ichdi, har bittasining qorni to'yib ketdi." Ketgandan so'ng ikkovimizla qoldik. "Abu Hurayra," dedi. "Ha," dedim. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sutni ich dedi Abu Hurayraga. Abu Hurayra, "Yo Rasululloh, siz iching," dedi. "Yo'q, sen ichasan," dedi. "Qarang, Rasululloh, Rasululloh o'zi qorni ochib turibdi." Abu Hurayra ichdi. Ichgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana quyib turib, "Ich," dedim. "Yo Rasululloh, yo ich," dedim, "ichdi." Ichdi, ichdi. Ich bo'lgandan keyin Rasululloh, "Endi siz iching," desam, "Yo'q, sen ichasan," deb 3-chi martalab berdi. "Yo Rasululloh," desam, "ichasan," dedi. Abu Hurayra ichdi. 4-chisini Rasululloh quyib berdi. Kelganda, "Yo Rasululloh, vallohi la ajidu lahu makana." "Alloh qasam, bo'kib qoldim, joy qolmadi, yo Rasululloh," dedi. Shunda so'zsam tabassum qilib, ahadul qadah qadahni oldi. Summa jalas, o'tirdi va sammalloh bismillah dedi. Fasharibal fadla, bizdan oshganini ichdi. Mana shu shijoat, mana shu haqiqiy smelist,
o'ziga kerak bo'lgan narsani boshqaga taqdim etishingiz. Uhud jangida bilasizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lib qoldi degan yolg'on xabar tarqalganda sahobalar ba'zilar ketib yuboradi uyga, bo'ldi, kerak emas deb. Ba'zilar shunday o'tirib oladi yerga, bo'ldi, jang qilmaymiz deydi. Ba'zilar toqqa chiqib oladi qo'rqqanidan. Bashar, men sahobiy bo'lsam odam. Shunda Anas ibn Malik aytadiki, biz Uhud jangida qo'rqqanimizdan Rasulullohning orqasiga bekinardik dedi. Rasululloh himoya qilardi ularni. Ya'ni haqiqiy shijoat nima? Haqiqiy shijoat degan otni mimol ko'cha chiqib olib, qilich tushib olib, sen kofirsan, sen johilsan, men jannatman, sen jahannamsan, sen ilmsizsan, sen bid'atchan deyishlik emas. Haqiqiy shijoat qachonki boshqa odamlarni siz himoya qilsangiz, boshqa odamlarni siz qutqarsangiz, mana shu haqiqiy shijoat bo'ladi.